Bu darajada deb o'ylamagandim, lekin ko'rsatuvlar. Men ko'rganman sal, misol uchun, bu darajada, darajasi past. Esingizdan chiqmasin. Umringiz davomi bo'yicha Eng zo'r davomi ko'rsatuv shu bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Дальше o'qing. Bo'ldi. Omadingizni bersin. Omad. Чётко, yaxshi o'tib ketinglar. Qayerda Ma'rifat o'qigansiz? so'zlari. Ma'rifatchi. Qayerda o'qigansiz? Ko'p joyda o'qiganman. Qayerda oxirgi marta qayerdan haydalib ketgansiz? Ko'rolmaydilarda. O'shancha Mani ko'rolmaydi, haydashgan, shu uchun o'shancha haydayveradi. haydagan. Qayerdan o'sha, qayerdan haydashgan? Ko'p Qaysi joydan. soha egalari o'zini baxtiyor qilishgan shunda? O'sha soha, qaysi soha o'sha? Aktyorlikka, masalan. Endi yashang. Rahmat sizga. Shu sohada oxirigacha o'qimaganingiz uchun sizga Man katta театральный ga nima olmagan, bilasizmi? Sizni rolingizni o'ynab berganim uchun. To'g'ri qilishgan ekan. Rahmat, shu kim olmagan bo'lsa ham.